Kamil, gapiring. Harakat. Aslında orada harakat. Yaxshi harakat qilyapmiz. Ijoddoshim, jinoyatdan kechir kundi o'tmasdan o'ylama, chun ko'zlarim qanaqa qilib pisan qilayotgan deb oxiri mana kelib qolmadi. YouTube'dan hech qachon o'zlashmaydi. Aksi bo'lgan ko'zlarimizdan juda-juda bilamiz, yaxshi. Video qilmayapsizmi? Nur. Yani boşaldı. Sevgin mayla mayla de, yurdin dayda dayda de, kaldin mayla mayla de. Bilmeye bas olsun. Canım kayırga ketay, seni kimlerge birim, seni soğunsam netay, dur edin aldım derim. Teşkinde nikop taronamış, nikop. Albatta. Niqob. Albatta. Niqob. Mana tarona. Aqldan ozgan u meni de. Uzoqda qolgan u meni de. Dilba bo'lib qolgan u meni de.